2000-yilli yillarda suratga olingan Melina filmidagi voqealar 1940-yillarda Sitsiliyadagi Siracusa yaqinidagi shaharchada bo'lib o'tadi. 12 yoshli Renato uchun Italiya 2-chi jahon urushiga kirgan kun alohida ahamiyatga ega. Chunki bu kuni u birinchi velosipedini oladi va Yer Afrikada harbiy ofitser bo'lgan go'zal Melina bilan birinchi marta uchrashadi. Film fantastik tuzum sozlovchilarining o'sha kuni Mussolini nutq so'zlashini ommaga e'lon qilishlari bilan boshlanadi. Barcha shaharliklar radio orqali nutq tinglash uchun maydonga to'planishayotganda, Renato velosiped olish hayajonida sohilda kutib o'tirgan do'stlari oldiga boradi. Mussolini Italiya ittifoqchilariga qarshi urushga kirganligini e'lon qiladi. Odamlarda ishtiyoq bor. Bu arada Renatoni kutib, uning do'stlari sohilda chumoli bilan o'ynashmoqda. Go'zal Melina uchun urush sharoitida shaharda yolg'iz qolishga harakat qiladigan ayol bo'lish oson emas. Shaharda unga nisbatan ikki xil nuqtai nazar bor. Erkaklar uchun Melina deyarli jinsiy lazzatlanish obyektidir. Keksadan yoshgacha, ozg'indan semizgacha, xunukdan tortib kelishgangacha barcha shahar erkaklari uni ko'rganda hayratda qoladilar. O'smirlik davriga endigina qadam qo'ygan va Melinaga beg'ubor muhabbati bor Renato shaharliklarning Melinaga bo'lgan qarashlarining yagona guvohi. Uning do'stlari esa Melinaga nisbatan qarama-qarshi his-tuyg'ularga ega va unga juda hasad qilishadi. Ularning so'zlariga ko'ra, Melina erlarni va sevishganlarni yo'ldan ozdiruvchi behayo. Vaqti-vaqti bilan bu ikki nuqtai nazar turli sabablarga ko'ra axloq va nomus kabi masalalarda bir-biriga mos keladi. Aslini olganda, bu holat shahar maydonidagi linchga urinishgacha boradi. Bu qatlamlarning birinchisi Renato. O'smirlik davriga kirganida boshidan kechiradigan jismoniy va hissiy jihatdan qiyin jarayondir. Bu jarayonda Renato o'zining shahvoniyligi va beg'ubor go'zalligi bilan Melinani ideallashtiradi. Shu bilan birga shaharliklarning munosabatini ham kuzatadi. Melina esa juda yolg'iz va baxtsiz ayol. Aslini olganda, shaharga uning eri Afrikadagi urush paytida o'ldirilganligi haqida xabar keladi. Melina endi yangi yorliq kiyish kerak bo'ladi. Urush sharoitida og'ir, non va shakar kabi muhim oziq-ovqat mahsulotlari qora bozorga chiqib ketgan. Melina hamma kabi bu og'ir sharoitlarda omon qolish uchun kurashadi. Lekin u haqidagi mishmishlar uni deyarli yashab bo'lmas holatga keltirgandi. Italiya esa 2-chi jahon urushi o'rtalarida bark kabi uchib ketmoqda. Birinchidan, natsistlar Italiyaga bostirib kelishdi. Shahar aholisi ko'chalarda fashist zobitlarni ko'rishga o'rganib qolgan. Shahar burjuaziyasi ularni Mussolini rejimi kabi kutib oldi. Keyin amerikaliklar Sitsiliyaga tushdi. Ularni ham xalq ozodlik faryodi bilan kutib oldi. Shahar burjuaziyasi fantastik tuzum davridagi rolini tezda inkor etadi. Biroq xuddi shu tushuncha Melinaga nisbatan ko'rsatilmaydi. Vaqt o'tishi bilan ijtimoiy bosimga berilib, Melina istaksiz ravishda erkaklar xohlagandek yengiltak ayolga aylanadi. Renato Melinaning ojizligini yagona begunoh guvohidir. Amerikaliklar shaharga kirgan kuni Melinani shahar maydonida ayollar sharmanda qilishga urinishadi. Uni tepishib, urishadi. Film 2000-yilda eng yaxshi operatorlik ishi va eng yaxshi musiqa nominatsiyasida Oscar mukofotini qo'lga kiritdi. Siracusada suratga olingan filmning g'ayrioddiy go'zal joylari va kuchli vizual tasvirlari Monica Bellucciga Giuseppe Solfaro yosh va sodda Renato sifatida hamkorlik qiladi. Bu ehtirosli, lirik, goh tabassumli, goh qayg'uli, lekin juda ham o'ylantiruvchi film kino klassikasi bo'lib, kino kutubxonangizda bo'lishini tavsiya qilamiz.
Semirmoqchi mısınız yoki ozmoqchi mısınız? Bo'yingiz pastmi? Qorinlarni yo'qotib zo'r press chiqarmoqchi mısınız? Sochlaringiz to'kilib ketdimi? Soqolingiz chiqmayaptimi yoki juda ham siyrakmi? Bular endi muammo emas. Bizga qo'ng'iroq qiling yoki Telegramda yozing. O'zbekcha gaplashamiz. Yuzdan shu bemorligi berganimizda hammasidan birinchidan olat boshini o'ta sezuvchanligi diagnozi qo'yilgan, yoki ikkita narsa ularda o'sha jiloni qisqaligi ham bo'lgan, prolongator ishlatganda jinsiy aloqani bir muncha vaqtga uzaygani. Ba'zi bir bemorlarimizda 40 da minutgacha bu narsani uzayganligi ko'rsatilgan. O'sha jinsiy aloqadan oldin buni olinadi-da, olatni boshiga bu sprey sepiladi. Shu sepilgandan keyin 10-15 minut o'tgandan keyin bu olatni boshiga sepilgan sprey qurish kerak. Qurigandan keyin buni yuvib tashlash kerak bo'ladi. Keyin siz jinsiy aloqaga tayyor bo'lasiz, bemalol. Demak, qancha bo'lsa ham aloqa qiladigan bo'lsangiz, sizda demak uzoq vaqt davom etadi. Bilasizki, sizda qo'lingizda prolongator bo'ladigan bo'lsa, demak aloqa uzoqroq bo'ladi. Ayol shuni qondira olasiz. Soft kompaniyasini, men sprey prolongatori er-xotin o'rtasidagi seksual garmoniyani tiklanishida, kutuvchi nevrozi yo'q bo'lishida, barvaqt eyakulyatsiyani uzaytirishda va uni davolashda juda yaxshi qo'l keladi. Savol berishyapti, uy holati sharoitida yoki o'sha ketganimizda uzoqda, kimdir Koreyada, kimdir Rossiyada, kimdir qishloqda borishimizga hech qanaqamiz doktor adginimizga maslahat bering deb. Shuning uchun bugun men birikta o'sha olatni katta qilish, operatsiyasiz kattaroq qildirish to'g'rida to'xtab o'tmoqchiman. Eng yaxshi narsalardan bittasi ham jinsiy faoliyatni yaxshilashga, ham tez tamom qilishni tamom oldini olishga va o'sha jinsiy aloqani kattaroq qildirishga pompalardan foydalanish, ya'ni pompa degani nasoslar deyilamiz. Lokalni atritsatilni davleniya bilan yoki manfiy bosim hosil qildirib, aloqani o'sha katta qildirish. Bu bilasizlar, mana eng yaxshi zamonaviy apparatlardan bittasi. Va bu holat xuddi sportchi o'zi muskullariga yuklama bergandagi aloqani o'ziga yuklama berilib, muskullarni cho'zish hisobiga ekstenziya deymiz, o'sha ekstenziya berib, cho'zdirib yuklama beriladi. Assalomu alaykum. Men ismim Furqatbek Yoqubov, boks sporti bo'yicha 3 karra jahon chempioni. Hozirda MMA sporti bo'yicha muntazam shug'ullanib kelmoqdaman. Ko'pchilik iltimosiga binoan sport pit masalasida tavsiya qilmoqchi edim. Vazn yig'ishga bir oy davomida 8 kg 10 kg vazn yig'sa bo'ladi. Bunisi esa bir oy davomida 8 yoki 10 kg ozishga yordam beradi. Biroq chiqarish uchun shuni tavsiya qilaman. O'zim ham shuni ishlataman. Soqol o'sishga qiziqqanlar bo'lsa, mashg'ulotni tavsiya qilaman.